Samarqand tarixiy markazida ko'p qavatli uy qurgan Umar Rajabov va uning o'g'li qamoqqa olindi. Abdulla Iskandar lavhasi. Umar va Afrosiyob Xosiyat Begim makoni shirkatlari rahbari 56 yashar Umar Rajabov joriy haftada Samarqand viloyat prokuraturasi tomonidan ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olingan. Bu haqda ozodlikka tadbirkorning o'g'li Oybek Rajabov ma'lum qildi. Samarqand shahridan shu Umar kompaniyasidan muammo bo'ldi. Shu Umar akaning o'g'illariman. İltimos şuta yordam bersangiz. Uning aytishicha otasi Umar Rajabov bilan birga ukasi Ruslanbek Rajabov hamda shirkat tarkibidagi ikkita qurilish firmasining rahbarlari Shavkat Obloqulov va Fayzulla Fayziyev ham hibsga olingan. Ozodlik suhbatlashgan Samarqand shahar hokimligi kapital qurilish bo'limi mulozimiga ko'ra, UNESCO himoyasida bo'lgan hudud tarkibidagi Miron Shoh ko'chasida 7 qavatli uyni qisadorlar puli evaziga qurgan Umar Rajabov va yana 3 tadbirkorga nisbatan Jinoyat kodeksining 168-chi moddasi firibgarlik bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hibsda qolayotgan tadbirkor Umar Rajabov o'g'li Oybek Rajab ozodlikka yozgan maktubida otasining qamalishi muammoning yechimi emasligini ta'kidladi. Otam Umar Rajabovni ham, ukamni ham, qolgan quruvchilarni ham ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olish shart emas edi. Otam qurgan va qurayotgan uylar buzilsa, oz emas, ko'p emas, 800 xonadon uysiz qoladi. Ularga kim uy olib beradi? Deb savol qo'ydi o'z maktubida Oybek Rajabov. Hozir hibsda qolayotgan tadbirkor Umar Rajabov 2018 yilning 2-avgust kuni ozodlik bilan suhbatda mutlaq bankrot bo'lgan va salomatligidan ajralganligidan shikoyat qilgan edi. Bizlar nima qilishimiz kerak? Xudo ko'rsatmasin, menga biror narsa bo'lsa-da, hamma tashqariga qoladi, akajon. Men avtomatikki bankrot bo'ldim. Bu zarar milliardlab, milliardlab, aka. Shunday o'zingiz qiling, mingdan ziyod kecha kunduz odam ishlaydi dedilarga. Kim tamonimizni olmayapti? Bu tirik o'likman odir. Mana shu yuritman tirik o'lik, akajon. Shunda zo'rga yuritman. Deganida shu kunlarda ustidan jinoyat ishi ochilib, hibsda qolayotgan Samarqandlik tadbirkor Umar Rajabov Miron Shoh ko'chasida qurilib buzilayotgan uydan kvartira sotib olganlardan biri Mavluda Karimova ozodlik bilan suhbatda tadbirkorning emas, balki shahar hokimiyatidagi bosh boshoqlik qurboni bo'lganini aytadi. O'zbekiston prezidenti pastaliga yozdik. A nimaga bizga hokimiyatni bispridilini hech kim qaramaydi berga. Mana ikkita kvartira olganman. Mana ikkita kvartira olganman. Bittasi 118 kvadrat, bittasi 100 kvadrat olganman. So'nggi chora sifatida biz O'zbekiston prezidentiga ozodlik orqali murojaat qilamiz. Hurmatli prezident, bizning orzumizdagi uydan judo qilmang, dedi Mavluda Karimova.